Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Mana bu kirib kelayotgan Ramazon oyi barchangizga muborak bo'lsin. Shuningdek, bugun 29-shaʼbon oyi Saudiya Arabistonida oy ko'rinmaganligi hisobidan Shaʼbon oyini ertaga 30 kun qilib, indinga 1-chi Ramazon deb e'lon qildi. Shuningdek, mana bu oydan gunohlardan poklangan holda chiqishligimizni har birimizga nasib etsin. Bugun 11 aprel 29 shaʼbon, ertaga 12 aprel 30 shaʼbon va uni ertasiga 13 aprel 1 Ramazon. Alloh taolo mana bu oyni barchangizga yana bir bor muborak aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.